Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ashxobod shahrida bo'lib o'tgan Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashining navbatdagi majlisida ishtirok etish uchun 10-11 oktyabr kunlari Turkmanistonga tashrif buyurdi. Mamlakatimiz rahbari sammitda tuzilma faoliyatini rivojlantirishga qaratilgan muhim takliflarni ilgari surdi. Prezidentimiz Ashxobod shahrida shuningdek qator davlatlar rahbarlari bilan ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazdi. Hozir mazkur tashrifga bag'ishlangan ko'rsatuvni e'tiboringizga havola etamiz. Узбекистан рассматривает СНГ в качестве эффективного и действенного механизма решения актуальных международных и региональных проблем. Благодарю всех моих коллег за поддержку решения о председательстве Республики Узбекистан в СНГ в 2020 году. Необходимо, на наш взгляд, нацелить совместные усилия на укрепление атмосферы мира, взаимопонимания и дружбы между народами стран СНГ. Dunyoda kechayotgan bugungi shiddatli jarayonlarda hamkorlik tushunchasining qadri ham ahamiyati ham tobora ortib bormoqda. Umuman qaysi soha bo'lmasin, u iqtisodiyot bo'ladimi, siyosat yoki madaniy gumanitar yo'nalishlar bo'ladimi, o'zaro ham fikr davlatlarning hamkorligisiz barq qurib rivojlana olmaydi. Biror natijaga erishilmaydi ham. Jahonda kechayotgan globallashuv prinsiplarining talabi shunday. Xalqona aytganda, yolg'iz otning changi chiqmas, changi chiqsa ham dong'i chiqmas. 1991 yılda tashkil etilgan mustaqil davlatlar hamdo'stligi bir-birining manfaatlarini hisobga olish, o'zaro ishonch va tenglik tamoyillariga asoslangan noyob tuzilmaga aylanib ulgurdi. Uning faoliyatida do'stlik, hamkorlik va yaxshi qo'shnichilik ustuvor o'rin tutadi. Global tahdid va xatarlar kuchayib borayotgan bugungi kun tuzilmadan yangidan yangi va yanada dolzarb masalalarga jiddiy e'tibor qaratish kerakligini taqozo etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, ko'p qirrali hamkorlikni mustahkamlash uchun muhim platforma bo'lgan ushbu tuzilma bugungi kunda a'zo davlatlarning o'zaro manfaatlaridan kelib chiqqan holda qator sohalarda hamkorlik qilish, to'g'ridan-to'g'ri muloqotni olib borish va dolzarb mavzular muhokamasi jarayonida fikr almashish singari keng imkoniyatlarini taqdim etmoqda. Mustaqil davlatlar hamdo'stligiga 10 ta davlat a'zo bo'lib kirgan. Uning doirasida jami 84 ta organ tuzilgan bo'lib, ulardan 69 tasi tarmoq va sohalarga oid. Shartnomaviy huquqiy baza esa 3000 dan ortiq hujjat, shu jumladan o'zaro hamkorlikning barcha sohalarini tartibga soluvchi 500 dan ziyod shartnomani o'z ichiga oladi. O'zbekistonning tuzilma doirasidagi bugungi tashabbuslari mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, transport, kommunikatsiya, madaniy, gumanitar va boshqa sohalardagi hamkorlikni rivojlantirishga xizmat qilmoqda. Endi esa hamdo'stlik doirasida O'zbekiston uchun manfaatli bo'lgan yo'nalishlarga e'tibor qaratsak, ular ko'p tomonlama savdo-iqtisodiy sheriklik, samarali transport kommunikatsiya siyosatini amalga oshirish, huquqni muhofaza qilish, amaliy ilmiy-texnik innovatsiyalar va ta'lim almashinuvi, sog'liqni saqlash, atrof-muhit muhofazasi hamda sport, gumanitar aloqalar va madaniy almashinuvni kengaytirish, turizm sohasidagi hamkorlikni faollashtirishdan iborat. Ko'rinib turibdiki, bugungi kunda mustaqil davlatlar hamdo'stligi O'zbekiston uchun shunchaki muloqot, fikr almashuv va maslahatlashuv maydoni bo'libgina qolmay, eng ustuvor sohalardagi amaliy hamkorlik instituti, unga a'zo mamlakatlar esa hamkor
qo'shni va do'stlardir. Shu boisdan respublikamiz konstruktiv amaliy hamkorlikka urg'u qaratmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad yondashuvlarni imkon qadar maqbullashtirish va mustaqil davlatlar hamdo'stligi faoliyatidagi ishtirokimizga yangi mazmun va shiddat bag'ishlashdan iborat. Keyingi vaqtda ayni yo'nalishda anchagina salmoqli ishlar qilindi. O'zbekiston sohaviy hamkorlikning ko'pgina idoralariga qo'shilgan. Ularning faoliyati esa iqtisodiyotning ustuvor yo'nalishlari, fan va innovatsiyani rivojlantirish, zamonaviy tahdid va xatarlarga qarshi kurashish kabi muhim yo'nalishlarni qamrab olgan. O'zbekistonning tuzilma doirasidagi bugungi tashabbuslari ham shunga hamohang ravishda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, transport-kommunikatsiya, madaniy-gumanitar va boshqa sohalardagi hamkorlik rivojlantirishga xizmat qilmoqda. O'zbekistonning mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi tashabbuslari, o'zaro tovar ayirboshlash hajmini yanada oshirish, turli tarmoqlardagi kooperatsiyani kengaytirish, xalqaro va mintaqaviy transport yo'laklaridan samarali foydalanish, qishloq xo'jaligi sohasidagi sherikchilik aloqalarini faollashtirish, ilg'or raqamli texnologiyalarni joriy etish, mintaqalararo va transchegaraviy hamkorlikni rivojlantirish, afg'on muammosini siyosiy yo'l bilan hal etish, madaniy-gumanitar aloqalarni kengaytirish. Qayd etish kerak. Keyingi 3 yil mamlakatimizning hamdo'stlik doirasidagi faoliyatida jo'shqin yangi davr sifatida tilga olinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar rahbarlari kengashining Sochi va Dushanbe shaharlarida bo'lib o'tgan yig'ilishlardagi ishtiroki yakunlari bo'yicha yo'l xaritalari tasdiqlangan. Ular imzolangan hujjatlar va O'zbekiston Respublikasi tomonidan ilgari surilgan tashabbuslarning o'z vaqtida hamda to'liq hajmda amalga oshirilishini nazarda tutadi va 60 ta tadbirni o'z ichiga oladi. Shu bois, o'tgan 3 yil nainki yangilanayotgan O'zbekiston, balki mustaqil davlatlar hamdo'stligi faoliyatida ham muhim o'zgarishlar yili bo'ldi deyish mumkin. Tuzilmaga Turkmaniston raislik qilgan joriy yilda ham bu jihatlar o'zining yorqin ifodasini topdi. Jumladan, hamdo'stlik mamlakatlari o'rtasida o'zaro savdo hajmi oshdi, madaniy-gumanitar aloqalarda ham sezilarli o'zgarishlar ko'zga tashlandi, munosabatlarda yakdillik, faollik ortdi. Bu jihatlar Turkmaniston poytaxtida bo'lib o'tgan sammitga ko'rilgan tayyorgarlikda ham yaqqol ko'zga tashlandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashining navbatdagi yig'ilishida ishtirok etish uchun 10-oktyabr kuni Ashxobod shahriga tashrif buyurdi. Shahar xalqaro aeroportida mamlakatimiz rahbarini Turkmaniston Vazirlar Mahkamasi raisi o'rinbosari Esenmurat Orazgeldiyev kutib oldi. Tashrifning birinchi kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkmaniston Prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov bilan uchrashdi. Suhbatda davlatimiz rahbari Turkmaniston Prezidentini mustaqil davlatlar hamdo'stligiga samarali raislik qilgani bilan tabriklab, tashkilot sammiti muvaffaqiyatli o'tishini tiladi. Uchrashuvda oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish doirasida mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirish va strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash istiqbollari muhokama qilindi. Shuningdek, xalqaro siyosat va mintaqaviy hamkorlikka oid dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashildi. Shu kuni o'zida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ashxobod shahrida Moldova Respublikasi Prezidenti Igor Dodonni qabul qildi. Uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasida uzoq muddatli ishbilarmonlik aloqalarini yo'lga qo'yish va amaliy hamkorlikni rivojlantirish muhimligi qayd etildi. O'zaro almashinuvlarni faollashtirish hamda turli tarmoqlar uchun istiqbolli loyihalarni birgalikda ishlab chiqishga kelishib olindi. Xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar doirasidagi hamkorlikni kengaytirish masalalari ham muhokama qilindi. Tashrifning ikkinchi kuni
Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashining Ashxoboddagi majlisi dasturi doirasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon bilan uchrashdi. Davlat rahbarlari O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlari yuksak darajaga ko'tarilganini katta mamnuniyat bilan qayd etdilar. Uchrashuvda savdo, sanoat kooperatsiyasi, energetika, transport, madaniy-gumanitar sohalarda va boshqa ustuvor yo'nalishlarda ikki tomonlama amaliy hamkorlikni kengaytirishning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Prezidentlar bo'lajak oliy darajadagi uchrashuvlar rejasini ko'rib chiqdilar. Shuningdek, xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga molik masalalar yuzasidan fikr almashdilar. Mustaqil davlatlar hamdo'stligining Ashxobod sammiti doirasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Armaniston Respublikasi bosh vaziri Nikol Pashinyanni qabul qildi. Uchrashuvda savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalarda o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada rivojlantirish muhimligi qayd etildi. Hukumatlar aro va idoralar aro darajada o'zaro almashinuvlarni yo'lga qo'yishga kelishib olindi. Xalqaro siyosat va ko'p tomonlama tashkilotlar doirasidagi hamkorlikka doir dolzarb masalalar ham muhokama qilindi. Ashxobod sammiti hamdo'stlikka a'zo davlatlar hayotidagi yana bir muhim voqea sifatida e'tirof etilmoqda. Davlat rahbarlari dastlab tor doirada muzokara o'tkazdi. Unda hamdo'stlik doirasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlash, ushbu xalqaro tuzilma faoliyatini takomillashtirish masalalari muhokama qilindi, mintaqaviy va xalqaro masalalar yuzasidan fikr almashildi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida hamdo'stlik doirasidagi sheriklikning istiqbolli yo'nalishlariga alohida to'xtalib o'tdi. За прошедший период по инициативе наших туркменских друзей разработан ряд важных документов, в том числе подписываемая сегодня декларация о стратегическом и экономическом сотрудничестве. Безусловно, эти важные документы будут активно способствовать укреплению правового фундамента и дальнейшего динамичного развития нашего сотрудничества. Уважаемые коллеги, Узбекистан рассматривает СНГ в качестве эффективного и действенного механизма решения актуальных международных и региональных проблем. Сегодняшняя встреча проходит в условиях неоднозначных глобальных и региональных процессов. На этом фоне принципиально важно критически оценить достигнутые результаты и уровень нашего взаимодействия. Предлагаем выработать конкретные практические шаги по эффективной реализации потенциала нашего сотрудничества. Представляется целесообразным ускорить согласованные новые концепции дальнейшего развития СНГ, призванные определить ключевые приоритеты нашей организации. Предыдущая концепция была принята 10 лет назад и, естественно, не отражает нынешние реалии, место и роли СНГ в современном мире. На наш взгляд, крайне важно, чтобы практика многоуровневых интеграционных процессов на пространстве СНГ не исключала дальнейшее развитие и укрепление всесторонних связей. Уважаемые друзья, Узбекистан впервые принимает на себя функции председательства в организации. Нами разработана комплексная концепция и программа председательств, включая около 60 мероприятий, которые в ближайшее время будут представлены всем вам. Уважаемые главы государства, прошедшие годы показали востребованность СНГ. Сегодня мы объединены убеждением и стремлением, а также имеем все необходимые условия для углубления плодотворного сотрудничества во имя дальнейшего сближения наших стран и процветания наших народов. Qayd etilganidek, mustaqil davlatlar hamdo'stligi O'zbekiston uchun avvalo savdo-iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish, turli tarmoqlarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish, transport kommunikatsiya va tranzit salohiyatini ro'yobga chiqarish, xavfsizlikni mustahkamlash, madaniy-gumanitar almashinuvlarni kengaytirish jihatidan manfaatlidir. So'nggi yillarda mamlakatimizning ushbu tashkilotdagi ishtiroki faollashdi. Joriy yili yurtimizda mustaqil davlatlar hamdo'stligining ko'plab tadbirlari o'tkazildi. Uchrashuvda 2020-yilda mustaqil davlatlar hamdo'stligida raislik O'zbekiston Respublikasiga o'tishi to'g'risidagi qaror barcha tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi sammiti keng doirada davom etdi.
Unda mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirishga qaratilgan kompleks masalalar muhokama qilinib, tomonlarni qiziqtirgan xalqaro muammolar yuzasidan fikr almashildi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning 2020-yilda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga raisligi qo'llab-quvvatlangani uchun minnatdorlik bildirib, raislik davomida tashkilot doirasidagi ko'p tomonlama hamkorlikni kengaytirish va samaradorligini oshirishga katta e'tibor qaratilishini ta'kidladi. Позвольте еще раз приветствовать уважаемых коллег и выразить искреннюю признательность президента Туркменистана, уважаемому Гурбангулю Мелигулевичу, за традиционный теплый прием и высокий уровень организации нашего саммита. Благодарю всех моих коллег за поддержку решения о председательстве Республики Узбекистан в СНГ в 2020 году. Как я уже отметил на встрече в узком формате, приоритетом нашего председательства станет последовательное расширение и повышение эффективности многогранного сотрудничества в рамках СНГ. Мы выступаем за скорейшее принятие новой концепции дальнейшего развития сотрудничества и обеспечение системного выполнения принятых решений на основе дорожной карты. Необходимо, на наш взгляд, также сосредоточиться на подготовке стратегии экономического развития СНГ на период до 2030 года. Особое внимание мы хотим уделить следующим приоритетам. Первое. Обеспечение полноценного функционирования зоны свободной торговли. Второе. Углубление производственной кооперации и совместное освоение рынков третьих стран. Третье. Развитие взаимовыгодных форм сотрудничества в аграрной сфере, энергетике и в области телекоммуникации. Четвертое. Реализация инновационных, научных и образовательных программ. Предлагаем определить приоритеты развития транспорта и транзитных коридоров на 10-летний период. Важно также разработать концепцию межрегионального и приграничного сотрудничества до 2030 года. В следующем году мы намерены провести в Узбекистане первый форум регионов СНГ. В целях дальнейшего развития деловых связей готовы принять в Узбекистане заседание Совета руководителей торгово-промышленных палат СНГ и организовать под его эгидой неделю деловых инициатив СНГ. Указанные направления станут настоящими драйверами устойчивого экономического роста. В сфере безопасности приоритетной задачей считаем обеспечение тесного взаимодействия правоохранительных органов и спецслужб. Мы внесли предложение об организации весной следующего года в Ташкенте международного форума по вопросам обеспечения информационной безопасности, противодействия новым вызовам и угрозам на пространстве СНГ. Говоря о культурно-гуманитарном взаимодействии, мы выступаем с инициативой совместной подготовки цикла документальных фильмов о достижении и успехах наших стран, важных вехах истории, становления и развития СНГ. Думаю, что это будет хорошим подарком для всех нас к юбилею образования СНГ. В период нашего председательства особое внимание будет уделено мероприятиям по празднованию 75-летия Победы в Великой Отечественной войне 1941-45 годов. Опираясь на историческую память и уважение к общему прошлому, необходимо, на наш взгляд, нацелить совместные усилия на укрепление атмосферы мира, взаимопонимания и дружбы между народами стран СНГ. Уважаемый глава государства, пользуясь случаем, я еще раз хотел бы поздравить Сергея Николаевича Лебедева с продлением срока полномочия председателя исполкома СНГ. Еще раз выражаю искреннюю признательность уважаемому Гурбангулю Мелигулевичу за радушный прием и традиционное гостеприимство. И я еще раз хочу сказать, что мы всегда радуемся успехами Туркменистана и желаю больших успехов. Благодарю за внимание. O'zbekiston rahbari tomonidan bildirilgan mulohazalar, hamkorlikning samarasini oshirishni nazarda tutuvchi asosli fikrlar, aniq maqsadli takliflar anjuman ishtirokchilari tomonidan to'la qo'llab-quvvatlandi.
sammit doirasida olib borilgan ko'p yillik samarali mehnati va hamdo'stlikka qo'shayotgan hissasi. Mamlakatlar va xalqlar o'rtasida do'stlik va hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan sa'y-harakatlari uchun Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijroiy qo'mitasi raisi, ijrochi kotibi Sergey Lebedev Turkmaniston prezidenti farmoniga ko'ra betaraflik ordeni bilan taqdirlandi. Shu yerning o'zida Turkmaniston rahbari Gurbanguli Berdimuhammedovga Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ishtirokchi mamlakatlari ijtimoiy hamkorlik davlatlar aro fondi tomonidan gumanitar hamkorlik rivojiga qo'shgan hissasi uchun medali topshirildi. Uchrashuv yakunida 2020-yilda Mustaqil davlatlar hamdo'stligiga raislik O'zbekiston Respublikasiga o'tishi to'g'risida qaror Strategik iqtisodiy hamkorlik to'g'risida deklaratsiya 1941-1945 yillar Ulug' Vatan urushida qozonilgan g'alabaning 75 yilligi munosabati bilan Mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlar rahbarlarining hamdo'stlik mamlakatlari xalqlari va xalqaro hamjamiyatga murojaati 2020-2022 yillarda terrorizm va ekstremizmning boshqa zo'ravonlik ko'rinishlariga qarshi kurashish bo'yicha hamkorlik dasturi va boshqa hujjatlar qabul qilindi. MDH davlatlari har xil darajada hamkorlik olib borilsa ham, lekin biz bitta tashkilot bo'lib, shu tashkilotdan albatta shu imkoniyatlardan foydalanishimiz kerak. Muhtaram prezidentimiz borganlarida tor doirada majlis bo'ldi, keng doirada majlis bo'ldi. Juda muhim va dolzarb masalalar ko'rinib chiqdi. Bu sammitda eng asosiy qaror bu 2020 yilda MDHda raislik O'zbekistonga o'tdi. Shu qaror qabul qilindi. Shu sababli O'zbekiston prezidentining ma'ruzasida asosiy yo'nalishlar belgilandi va ishtirokchilar juda katta diqqat bilan kuzatib qo'llab-quvvatlab o'zlarini fikrlarini bildirib biz kiritgan takliflarga qo'shilishdi. Bizni faol ishtirok etishimizning sababi muhtaram prezidentimizning yangi tashqi siyosatlarining asosiy yo'nalishlaridan biri. Bu yo'nalish mana shu strategik rejamizning asosida tashkil etiladi. Nima uchun biz bu masalaga shunchalik hozir bugungi kunda e'tibor beryapmiz? Birinchidan juda katta kelajak bor, imkoniyatlar bor iqtisodiy hamkorlik sohasida va ta'lim sohasida, xavfsizlik sohasida, yangi texnologiyalar sohasida. Shuni aytib o'tish kerakki, MDH bu boshqa tashkilotlarga qaraganda turli mintaqalardan a'zolar bor. Hamma davlatlar bir-biriga juda yaqin azaldan, tarixiy. Ikkinchidan bir-biriga mos keladigan juda bir chuqur va keng manfaatlar bor. Uchinchidan mana bugun hammani bezovta qilayotgan masalalar bu hozirgi zamonaviy xavflar. Mana shu muammolarni ham hammasini biz birgalashib yechishimiz mumkin. Gumanitar, madaniy sohada ham juda aloqalar kuchli bu davlatlar orasida. Hattoki mana bitta masala bunga muhtaram prezidentimiz ham juda katta e'tibor beradilar. Bu ta'lim sohasi. Mana qancha ming studentlar boshqa davlatlarda, MTQ davlatlarda o'qishyapti. Mana Rossiyada, Belarusiyada, qo'shni davlatlardan ko'pinchasi kelib O'zbekistonda o'qiyapti. Shuning uchun albatta biz mana shu imkoniyatlardan foydalanishimiz kerak. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Malikulovich Berdimuhammedov bilan Moldova Respublikasi prezidenti Igor Nikolayevich Dodon bilan qo'shnilarimiz Tojikiston prezidenti Emomali Sharipovich Rahmon bilan va boshqa qo'shnilar bilan rahbarlari bilan va Armaniston bosh vaziri Nikol Vovayevich Pashinyan bilan ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazildi. Boshqa qo'shnilar bilan ham uchrashuvlar bo'ldi, fikr almashuv bo'ldi. Hozirgi kunda bitta bir juda katta va muhim tadbir bor. Bu Markaziy Osiyo prezidentlarida shu maslahatlashuv uchrashuvi. Bu uchrashuv Toshkentda rejalashtirilgan. Hamma rahbarlar to'liq qo'llab-quvvatlayapti va hammasi ishtirok etishga tayyorligini bildirishdi bizga va O'zbekiston tomonidan hozir juda katta tayyorgarlik ko'ryapmiz va o'ylaymizki, mana shunaqa uchrashuvlar juda foydali, juda samarali bo'ladi va yana bir bor bir-birimizga yaqin bo'lishimizda juda katta xizmat qiladi. Ashxobodda bo'lib o'tgan hamdo'stlik mamlakatlari rahbarlarining sammitida muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlaridan bir qator
takliflar o'rtaga tashlandi. Mana shularning asosiysi bu albatta iqtisodiy sohadagi hamkorlik masalalariga bag'ishlangan. Birinchi navbat bu erkin savdo hududi bo'yicha shartnomani davom ettirish. Sizlarga ma'lum 2020 yil oxiriga borib hamdo'stlik mamlakatlari a'zolari o'rtasidagi erkin savdo hududi haqidagi shartnoma o'zini kuchini yo'qotadi. Demak, shuning uchun bu shartnoma yangidan tuzilishi kerak. Bu shartnomani ahamiyati juda ham katta. Masalan, hamdo'stlik mamlakatlariga a'zo bo'lgan mamlakatlar bir-biriga eksport import operatsiyalarini bojxona bojlarsiz amalga oshiradilar. Faqat shu qo'shilgan qiymat solig'i to'lanadi. Ayrim tovar pozitsiyalari bo'yicha aksiz solig'i bor. Demak, bu albatta juda ko'p qulayliklar yaratadi bizga, bizning eksportimizga ham. Shu bilan birga biz uchun kerak bo'lgan mahsulotlarni nisbatan arzon narxlarda kirishini ta'minlab beradi. Ikkinchi yo'nalish bu hamdo'stlik mamlakatlariga a'zo bo'lgan mamlakatlar orasidagi kooperatsiyani rivojlantirish. Chunki bizda shunday imkoniyatlar borki, faqat qulaylik biz ma'lum bir ishlab chiqarishda ayrim texnologik qismlarni biz bajarib, boshqa bir qismi deylik shunga qulay sharoitga ega bo'lgan ikkinchi bir hamdo'stlik mamlakatda yaratilib, tayyor mahsulotni faraz qilaylik uchinchi mamlakatga sotish masalalarini ham biz ishlab chiqish ustida ishlashimiz kerak bo'ladi. Endi yana bir masala bu transport kommunikatsiyani rivojlantirish, chunki O'zbekistonning tashqi savdo aylanmasi yil sayin oshib boryapti. Demak, bunday sharoitda biz mana shu eksportchilarimizga eng qulay bo'lgan va ham narx jihatdan ham muddat jihatdan qulay bo'lgan mana shu transport kommunikatsiya infrastrukturasini ta'minlab berishimiz kerak. Ushbu tashkilot doirasida biz iqtisodiy, siyosiy, xavfsizlik masalalarida muhim muammolarni hal etish imkoniga egamiz. Iqtisodiy masalalar deganda nimani nazarda tutyapman? Birinchidan bu eksport salohiyatini oshirish imkoni. Ya'ni bizning bugungi kundagi shu ishlab chiqarayotgan tovarlarimizning raqobatbardoshligi ta'minlanadi. O'z navbatida eksport salohiyatini oshirish degani nima? Bu ishlab chiqarishning rivojlanishi, yangi ishchi o'rinlarining yaratilishi. Qolaversa, aholimizning kundalik turmush darajasining yaxshilanishidan iborat. Eng muhimi, mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi ishtirokimiz tashqi siyosatimiz ustuvor yo'nalishi hisoblangan yaxshi qo'shnichilik va o'zaro manfaatlarga asoslangan tamoyillar asosida olib boriladi. Qolaversa, ushbu tashkilot yana bir muhim jihati bu demokratik tashkilot hisoblanadi. Ya'ni nima degani? Qabul qilinayotgan qarorlar manfaatlarimizdan kelib chiqqan holda biz uni imzolashimiz mumkin, u yoki bu tuzilmada ishtirok etishimiz mumkin yoki ishtirok etmasligimiz mumkin. Endi bevosita o'sha so'nggi 2 yilda olib boradigan tashqi siyosatimizga e'tibor beradigan bo'lsak, prezidentimizning o'sha chet el davlatlardagi tashriflari, turli xil xalqaro tashkilotlarda ishtiroklarini e'tiborga oladigan bo'lsak, uchta bir muhim tamoyil shakllanganini ko'rishimiz mumkin. Bu birinchisi, demak, faollik, ikkinchisi tashabbuskorlik, uchinchisi samaradorlik. Ushbu tashrif doirasida ilgari surilgan tashabbuslarga e'tibor beradigan bo'lsak, prezidentimiz mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkilotining rivojlanish konsepsiyasini ishlab chiqarishni ilgari surdi. Tahlillar shuni ko'rsatyaptiki, bugungi kunda amalda bo'lgan konsepsiya 10 yil avval tuzilgan. Ushbu konsepsiyani bugungi kundagi zamon talablariga qay darajada javob berishi tanqidiy jihatdan tahlil qilib chiqqan holda keyingi 5 yilda ushbu tashkilot qanday vazifalar bilan shug'ullanishi kerak? Tashkilotning ustuvor yo'nalishlari nimalardan iborat bo'ladi degan savollarga javob berishni ilgari surdilar. O'zbekiston rahbari tomonidan olg'a surilgan tashabbuslar majmuasini tahlil qilib qaraydigan bo'lsak, asosiy ko'rsatilayotgan maqsad nima? Bu birinchidan. Bu mamlakatlar o'rtasidagi iqtisodiy aloqalarni jonlantirish. Bu uzoq kelajakka o'ylab bosilayotgan qadam. O'zbekistonning birinchi tashabbusi mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkiloti doirasida iqtisodiy hamkorlik strategiyasini qabul qilish va shuni doirasida mamlakatlarning o'rtasidagi kelishuvga tezroq erishish va buni amaliy yo'nalishga yo'naltirish. Tashabbus doirasida biz oldinga suryapmizki, hududlararo munosabatlarni rivojlantirish maqsadida konsepsiya ishlab chiqarish va uni yo'lga qo'yish va birinchi marta O'zbekiston hududida mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarining mintaqalararo forumi bo'lib o'tishi rejalashtirilyapti. Tadbir doirasida bizning hududimizga tadbirkorlar ham kelishadi. Bu o'zimizdan ikkinchi tashabbusimizni oldinga suryaptiki, davlat organlarini ishtiroksiz ham o'zi kelib, mustaqil tadbirkor tadbirkorni topib, shu o'zini bozorni ehtimol hamkorligidagi mahsulot ishlab chiqarish uchun qo'shma korxonalar tuzish loyihalarini oldinga surish uchun bir maydon yaratish. Savdo sanoat palatalarining yig'ilishini O'zbekiston hududida o'tkazish ham
ko'zda tutilyapti. Bizning raisligimiz davrida innovatsion g'oyalarni oldinga suruvchi qo'shma konsepsiya loyihasini ishlab chiqarish uchun sharoit yaratish, raqamli iqtisodiyotga o'tish masalalarini qo'shma loyihalarni amalga oshirish nazarda tutilyapti. 4-chi tashabbusimiz xavfsizlik masalalari bo'yicha hamkorligimizni yanada rivojlantirish. O'zbekiston hududida axborot xavfsizligi sohasi bo'yicha 1-chi ekspertlar forumini o'tkazish nazarda tutilyapti. 2020 yil mustaqil davlatlar hamdo'stligi tashkilotining tashkil topganligini 30 yilligi arafasida keng ko'lamdagi tadbirlar rejasi ham ishlab chiqarilyapti. Shu hamdo'stlik davlatlarini iqtisodiy, siyosiy sohadagi to'g'larini bir o'zida mujassam qilgan hamkorlikdagi filmlar, seriallar olish, axborot dasturlarini o'zaro almashish ko'rib o'tilyapti. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi yoshlarini o'zaro bir-birini tanishi va o'zaro bir-biri to'g'risidagi axborotga ega bo'lishi maqsadida turli xil tadbirlar rejasi ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Summit yakunlari bo'yicha ommaviy axborot vositalari vakillari uchun bo'lib o'tgan matbuot anjumanida davlat rahbarlari tomonidan 8 ta muhim hujjat imzolanganligi ta'kidlandi va hamdo'stlik doirasida kelgusida amalga oshiriladigan loyihalar haqida ma'lumot berildi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijroiy qo'mitasi raisi Sergey Lebedev ochiqlik va konstruktiv muloqotlar, xorijiy mamlakatlar bilan faol hamkorlik siyosatini olib borayotgan O'zbekiston uchun 2020 yilda tashkilotga raislik davri muvaffaqiyatli o'tishini tiladi. Shuning bilan Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashining Ashxobod sammiti o'z ishini yakunladi. Bir so'z bilan aytganda, Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashining Ashxobod sammiti va unda ilgari surilgan tashabbuslar, g'oya va takliflar, imzolangan hujjatlar tuzilmaga a'zo davlatlar, jumladan O'zbekistonning iqtisodiy, madaniy sohalardagi ravnaqi, xalqimizning tinch va osoyishta hayoti, turmush farovonligini yanada oshirishga xizmat qilishi shubhasizdir. Узбекистан рассматривает СНГ в качестве эффективного и действенного механизма решения актуальных международных и региональных проблем. Благодарю всех моих коллег за поддержку решения председательства Республики Узбекистан в СНГ в 2020 году. Необходимо, на наш взгляд, нацелить совместные усилия на укрепление атмосферы мира, взаимопонимания и дружбы между народами стран СНГ.